Bu Shahin va u Minecraftda naqd 1 millionta pechene yig'gan. Bu esa Wuzzy. U esa Minecraftda 1 millionta tarvuz yig'gan. Bu men va men Minecraftda naqd 100 mingta cobblestone yig'moqchiman. Hello everyone. Sizlar bilan yana men Alfa. Bugun biz Minecraftda 1 millionta emas-ku, lekin 100 mingta tosh yig'ishga harakat qilib ko'ramiz. O'ylaymanki, video qiziqarli bo'ladi. Albatta meni qo'llab-quvvatlab turish uchun videoga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Unda hozir sizlarga tushuntirib beraman. Xo'sh, bizga birinchi o'rinda 29 ta sandiq kerak. Chunki mana shu sandiqlarni biz hammasini toshlar bilan to'ldirib chiqamiz. Shunda biz o'z maqsadimizga erishamiz. Hozir sizlarga hisoblab beraman. Har bir sandiqning ichida 54 ta joy bo'ladi va bizda bir stagimiz 64 ta bo'lishini hisobga olsak, 64 ni 54 ga ko'paytiramiz va natijada 3456 chiqadi. Va 3456 ni 29 ga ko'paytirsak, 100 mingga yaqin son bo'ladi. Demak, biz mana shu 29 ta sandiqni to'ldirsak, maqsadimizga erishamiz. 100 mingta tosh yig'amiz. Unda qani boshladik. Xullas, videoni boshlab oldik va har doimgidek videoni birinchi o'rinda daraxt chopish bilan boshlaymiz. Qani go. Daraxtni chopib olamiz. Hozir chopiladi. Chopdik. Yana bitta chopsak yetadi. Va albatta daraxt chopib bo'lgandan keyin uni maydalaymiz. Maydalab bitta verstak va bitta cho'p yasaymiz. Va yerga qaziymiz. Yerni qazib toshgacha boramiz. Xo'sh, hozir ana toshga yetib keldik. Toshni ham atiga bizga 3 tagina tosh kerak. Bitta, ikkita, mana 3 ta. Va 3 ta toshdan temir kirka emas, tosh kirkasi olamizda va o'zimizga keraklicha taxminan 40 tacha tosh kovlab olamiz. Albatta toshga zor bo'lib qolmaslik uchun. Mana 44 ta kovladim. Endi o'zimizga toshli instrumentlar yasaymiz. Men qilich va bolta yasadim. Bu menimcha eng keraklilari. Qani endi daraxtimizni oxirigacha chopib qo'yamiz. Mana menda mod bor edi, bilgan bo'lsangiz, mana suvga tushdik. Suvda esa temir bor ekan. Hozir temirni olamiz. Ana bu Wine Miner modim. Voy, suv sal qoldi-ya, cho'kib ketishimga. Mana endi qayiq yasab olamiz va narga qirg'oqqa qayiq bilan suzib o'tamiz. Ana unda ketdik. Olg'a. Hozir yetib boramiz biz. Ana bo'ldi, yetib keldik. Qayiqni ham chopdim. Va shakar qamishlarni olamiz. Bizga kelajakda kerak bo'ladi. Aytgancha, men bu videoni bir 4 ta qismni qilib chiqarmoqchiman. Bu esa birinchi qismi. Va mana bu xazonlarni ham olamiz. Bularni chunki yoqsa bo'ladi. Verstakni qo'yamiz, pechkani yasaymiz va birinchi o'rinda temirimizni eritib olamiz. Ana shu xazonlarga. Juda ham yaxshi-da xazon. Ko'mir yo'q bo'lganda rosa kerakli narsa. Xazonlarni olamiz, chunki ular juda ham tez yonib tugaydi. Va bu yerda mollar bor ekan. Ularni ham o'ldiramiz, daraxtni chopamiz, molni o'ldiramiz. Va pishgan temirimizni oldiga borib ko'rib kelamiz. Albatta daraxtimizni olishimiz kerak. Ya, shu daraxtlar ham oxirgacha chopilmay qolishi yomon-da. Olamiz hozir oxirgacha bo'ldi, oldik. Endi biroz yog'och yasab olaman-da. O'zimga eng kerakli narsalardan biri qalqon yasayman, chunki qalqon hamma narsadan himoya qiladi. Mana qalqon yasab oldik. Endi ovqatlarimizni pishirib olamiz. Xo'sh, bitta yotoq yasab olaman.
Birinchi o'rinda yotoq rassi kerak bo'ladi. Paqirga suv oldim. Hozir yotoq yasayman. Ana yasadim. Endi quyosh botyapti, bildim. Hozir endi sekin ana uxlayman. Va Minecraftdagi birinchi kun tugaydi. Ovqatlarim pishsin. Mana bo'ldi, pishdi. Unda qana sleep. Uxlaymiz. Mana meni Minecraftdagi birinchi kunim tugadi, o'z nihoyasiga yetdi. Xo'sh, endi ketamiz bu yerlardan. Mana ko'mir yong'och kirkan bor edi, yog'och kirkamda olaman ko'mirni. Bu yerda ancha ko'p ekan. Yaxshi. Endi mis ham hozir juda ham foydali bo'lib ketgan. Misni ham olamiz. Yana ko'mirni olamiz. Endi misni olamiz. Xo'sh, bu yerda temir bor ekan. Hozir temirni olaman. Yonida ko'mir ham bor ekan. Bular bizga juda ham kerak. Xo'sh. Ana, shag'al ham ko'p ekan darasa. Hozir hamma yerdan shag'al to'kilyapti. Endi bizga hozir misni eritib olaylik va o'zimizga misdan kirka yasaymiz. Xo'sh. Chunki tayyor misimiz bo'lganda toshli kirka yasab o'tirmaymiz-ku, to'g'rimi? Mana birinchisi ham pishdi. Yana ikkita kerak. Yana ikkita. Biroz kutaylikchi hozir. Birozgina kutamiz. Xo'sh. Ana ikkinchisi ham pishdi. Yana bitta pishsa, hozir kirka yasaymiz. Ana bo'ldi. 3 ta bo'ldi. Endi kirka yasaymiz o'zimizga. Mana misli kirka. O'ylaymanki, men shu ko'p toshlarimni misli kirkada qaziyman hali. Chunki mis hamma yerda bor va toshdan ancha yaxshi. Xo'sh, bu yerlarni biroz olaylik. Rudalarimizga yetmaydi chunki hozir qo'llarimiz ana tepaga ham chiqib oldik. Bu yerda esa naqd cho'kkan kema bor ekan yoki cho'kmagan, chunki quruqlikda ustida turibdi-da. Uni oldiga boramiz. Birinchi shakar qamishlarni olamiz. Hozir kemani loot qilamiz. Qayig'imizni olaylik. Hozir oldim. Endi hozir kemani ichiga kiramiz. Ana sandiqni ko'rdik. Bu yerda qishloq ham bor edi, agar sezgan bo'lsalar. Qishloq topdim hozirgina. Voy, mana sotuvchini ko'ramiz. Unbreaking 2 9dagi. Menimcha sal yomon. Bo'pti, seni keyin ko'ramiz. Balki almashtirarman boshqasiga. Galemni chopamiz hozir. Ana. Yetolmaysan, kal. Qana. 1 2 3 ana bo'ldi. Galem ham pishdi. Endi temirlarni olamiz. Nechta temir tushibdi? 3 ta temir tushibdi. Chunki ana 2 ta temirim qolgan edi ana pishirganimdan. Ana Minecraftdagi ikkinchi kunni ham o'tkazib oldik. Mana tong otdi. Endi bu yerlarni yaxshilab ko'raylik chunki ko'rdilaringizmi? Raider qalasi bor edi u yerda. Raid avantpost. Balkim raid ham o'tkazib yuborarmiz sizlar uchun. Hamma qishloqlarning uyini ko'rib chiqaylik. Mana ikkita qishloqni qamab qo'yamiz. Bu yerda samonlar bor ekan, samonlarni ham olamiz. Samon ham bizga juda ham kerak ovqat uchun. Birinchi o'rinda men hozir 2 ta lapatka yasaymanda, hozir yerlarni tekislab chiqaman. Yon atrofimni. Chunki bu yerda men o'zimni uyimni qurmoqchiman. Xo'sh. Hozir tekislab tashlaymiz. Mana tekislab ham bo'ldik. Endi bitta shakar qamish uchun ferma qurib qo'yamiz. Mana 3-kunni ham o'tkazib oldik uje. Mana 3-kun ham 4-kun ham boshlandi.
shakar qamishlarimizni ekamiz va o'zimizga sekin epik uy quramiz. Uyimizda joy katta emas, ixcham desa bo'ladi. Xo'sh. Va mana endi uxlavoramiz. Xo'sh, mana Minecraftdagi 5-kunimni boshlab oldim. Mana zo'r bo'lmasa ham o'zimni ixchamgina uyimni qurdim va unga hozir bittagina zina yetishmayapti. Hozir unga zinalarni qo'yib qo'yaman. Xo'sh. Mana hozir bu zina bo'larmikan? Yo'q, zinalar ikkita-yu eshik ikkita ekan, bo'lmaydi zina. Ikkitasini qo'yamiz. Shuni ham xato qo'yib yubordim. Hozir to'g'rilab qo'yamiz. Ana endi to'g'rilaymiz. Ana bo'ldi. Bo'ldi, mana uyimiz ham bitdi. Videoga like bosib, obuna bo'lishni unutmang va birinchi qism tugadi. Hammaga bay bay.